Yillar o'tdi shamolday, izlar qoldi yurakda. Birga kulgan kunlarimiz yashar hanuz xotirda. Maktab hovli oq yo'laklar ko'z oldimda turadi. Sinfdoshlarning samimiygi qalbimni turadi. Sinfdoshlarning samimiyligi qalbimni rom etadi. Ey sinfdoshlar, bugun yana jam bo'ldik bir davraga. 50 yillik do'stligimiz yozilgan yuraklarga. Sochlar oqarib ketgan bo'lsa ham vaqt yolida, mehrimiz o'zgarmas ekan umrning har faslida. Kimdir ustoz, kimdir ota, kimdir bo'ldi el suygan. Hayot yo'llar bizni turli manzillarga olib borgan. Ammo qalbda osha begubor yoshlik nafasi, bir sinf bo'lib yashar ekan umrning har sahifasi. Yo'qolmasin bu diydorlar, kulgular va suhbatlar. Farzandlarga ibrat bo'lsin bizdagi oqibatlar. Bir piyola choy ustida umrlarni eslaymiz. Yillar emas, do'stlik bilan baxtimizni o'lchaymiz. Ey sinfdoshlar, bugun yana jam bo'ldik bir davraga. 50 yillik do'stligimiz yozilgan yuraklarga. Sochlar oqarib ketgan bo'lsa ham vaqt yolida, mehrimiz o'zgarmas ekan umrning har faslida. Sinfdosh degan nom azizdur, umr bo'yi yod bo'lar. 50 yillik uchrashuv ham qalblarda abad qolar. Yillar o'tdi shamolday, izlar qoldi yurakda. Birga kulgan kunlarimiz yashar hanuz xotirda. Maktab hovli oq yo'laklar ko'z oldimda turadi. Sinfdoshlarning samimiyligi qalbimni rom etadi. Ey sinfdoshlar, bugun yana jam bo'ldik bir davraga. 50 yillik do'stligimiz yozilgan yuraklarga. Yine bir gün bu dostlar, şu mektepte bitirgenimize 50 yıllık münasebeti bilen yine dostlar devresinde oturtmuz. Hemişe yaxşı günler, toylar, neler olsun. Yine şu yerde hemmemiz Gülistan mahallesinde evvelki Özbekistan kolxozunda yaşayıp, tuğulup, ösüp yine şu yerde şu Mayakovski'nin evvelki Gülistan Mektebi'nde okuyup, son Mayakovski Mektebi'nde okuyup yine şu mektepte bitirgenimize 50 yıl toluptu. Şu 50 yıllık yübiley bilen hemmenizi tebrikleyimiz. Yine ortaklar bugün şöyle damlalarımız var, sınıftaşlarımız, ağaylarımız, yar dostlarımız hemmemiz yine şu günge yetiripti. Hemmenizi mübarekbat etemen. Hemişe yaxşı günlerde, toylarda Shunday quvonchli kunlarda birga o'tirib, birga yurmak nasib etaversin. Hammangizga, oilangizga tinchlik, salomatlik, uzoq umr, keng davlat tilayman. Hammangiz sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shunday yaxshi kunlarda uchrashib o'tirmoq nasib etsin. Yine bir gün bize sınıftaşlar bilen 50 yıllık yubileyimizi ötküz mektepte bitirgenimizi. Şu hemme sınıftaşlarımı şu 50 yıla yetkeni bilen tebrikliymen Xudayım. Didarlaşkanımız bilen hemmelerinizi tebrikliymen. Indi şu 50 yıl boptu mektepte bitirgenimize. Bula bilen uçraşkanıma, görüşkenime kuvanıp oturtma. Xudayım 60 yıllıktan inşallah nasip etkeş hemmemize. Hiç kim xatardan xata bolmağay. Sağlık boğay, salametlik boğay. Hemmege nasip etkeş şindetip, aktık çoğuluk sevgen vaktinde şu 50 yıllık 60 yıllık berip oturuş hemmemize nasip etkey Xudayım. Sağlık, amallık boğay. Yine bizene şu 50 yıllık yubileyimizi tarixa mühürlep beredağın, ber yatırgan yigitlerimiz Rüstem Media studiyasına minnetdarçılığımızı bildiremiz. İşlerine amet tileymiz. Oldu mu? Va hurmatli o'rtoqlar, bugun bir yaxshi kun deb hisoblayman. Bizlar shu birga o'sgan do'stlarimiz, sinfdoshlarimiz bugun yana 50 yillik namizni bo'lib qolibdi. Shuni inshaalloh uchun shu yerga yig'nalganmiz, tashrif buyurganmiz. Mana bundan keyin ham shunday o'tirishmalarimiz ko'p bo'lg'ay Xudoyim. Hamisha sinfdoshlarni o'nlari o'chmay qatnashavergaylar. Endi shu yerda endi bir uzrli to'rtta sinfdoshimiz kelolmay qoldi. Ular uzrli, birlarini bir ishlari chiqqan, birlarini yana bir bo'lgan. Ular kechirimli, shuning uchun ularni nomidan ham shu hammalari tabriklayman shu o'tirganlarni. Bundan keyingi bir Alloh taoloning bergan yoshlarni ko'rib, ko'p-ko'p yubileylarda o'tkazish nasib etavergay Xudoyim. Sog'lik, salomatlik yo'g'ay, yurtimiz tinch yo'g'ay. Xudoyim o'sha bog'larimiz, otiqlar suyib, hammaga sog'liqlar ko'rib o'tirish nasib etgay Xudoyim. Keyingi yubileylarda uchrashish ham hammamizga nasib etgay Xudoyim. Alloh taolomi o'zi qo'llab, o'zi quvvatlag'ay, nasib etgay Allohim. Shu nima deyman, shunday yaxshi kunlardan ko'p-ko'plarni ko'rolganmiz, sog'lik, salomatlik yo'g'ay. Hammalaringizni ishlaringizga muvaffaqiyat, uylaringizga tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Hamisha topqonlaringiz to'ylara, yaxshi kunlarga buyurg'ay. Endi shu sinfdoshlarim hammalaring shunday kunlarga ko'p kunlarni yetiraylik. Yaxshi gaping bo'lsa ayt. Yaxshi, hammangizga sog'lik tilayman. Xudoyim yurtimiz tinch bo'lsin, dasturxonlarimizga barakat bersin. Shu qatorimizdan o'tganlarning ruhlari shod bo'lsin, joylari jannatda bo'lsin. Topqonlaringiz hamisha to'ylarga bersin. Mana shu 50 yillik yubileylar muborak bo'lsin. Yana bir nechasini ko'rmak Alloh nasib etgay. O'sha qizlarga gap bersin. Qizlarga Birovga gap dedingizmi? Hemmeni şu 50 yıl yubileyinden tebrikliyim. Sağ salamet yürüyeceksler hemmeni. Ha? Bir çetten gep Yaqinroq tutdingmi, yaqinroq. Gep dedim de. Ha. Men ham shu 50 yilligingiz bilan tabriklayman. Xudoyim 70 yilliklarda o'tirmoq hammamizga nasib etgay. Sog' salomat bo'linglar. Yaxshi diydorlashavergaymiz Xudoyim. Ne shirin diydor shirin. Yine sınıftaşlar hemmemiz yine 50 yıllık nemizde oturupmiz. Xudayım yubileyinde Xudayım hemmemiz sağ boğaymız, salamet boğaymız. Ava. Bala çağanızı rahatını görgeysizler Xudayım. Gelinlerinizi, Xudayım bizi gelinlerimiz hem bize diyor, aktık, çoğulluk görgey. Xudayım sağ oğaysızlar, salamet oğaysızlar. Elimiz, yurtimiz tinch o'g'ay. Parahat bo'g'ay Xudoyim. Shunday yaxshi kunlarda o'tirish hammaga nasib etgay Xudoyim. Hava. Hammangizga rahmat. Mana men shu 50 yillik tashkillarimiz bilan tabriklaymiz. Xudoyim 70-80 yillikdan beri o'tirmoq muyassar etgay. Buni tashkillashtirgan Madiyora ming rahmat. Hammani o'zini bir etib, ina shunday etib etkapti. Sog' yurgay Madiyor, Xudoyim baxtimizga. Sog'lik qo'g'ay. Yo'q sizlarga Ava yo'q. Gaplab o'tiribman. Tutab qoldimmi? Bo'ldim. Bo'ldim bolam. Ha. Men ham sinfdoshlarim shu gaplaganlarına qo'shilaman. Chiqqan gap Men ham shu sinfdoshlar gapini qo'shilaman. 50 yillik yubileyinda o'tirgan ekanmiz. Sog'lik, salomatlik, hamisha vaqt xushchilik bo'lg'ay. 100 yillik yubileylarda ham shunday deb o'tirmoq nasib etgan hammamiz. Men ham shu 50 yillik o'tirgan ekanmiz. Xudoyim buni tashkillashtirgan Madiyarga, Kalenderga, hammasi sinfdoshlarga rahmat. 60-70 yilliklardan shunday etib o'tirmoq hammamizga nasib etgay. Men ham shu do'stlarim shu 50 yillik yubileyda o'tirgan ekanman. Bu do'stlarim bilan didor ko'rish nasib etibdi. Xudoyim hamisha didorlashavergaymiz. Sog'lik inson uchun eng zarur bo'lgan sog'lik, salomatlik bo'lsin. Shu yerda o'tirgan do'stlarni o'rni yo'qolmasin. Hamisha bir-birini mehribon bo'lib, bir-birini siylab, bir-birini ardoqlab bilsinlar. Shu sinfdoshlara uzoq umr, baxt, saodat tilayman. Uylarında to'ylar bo'lsin, aqtiq chovliq ko'rib, hamisha ko'rishmak nasib etsin. Sinfdoshlar bilan 50 yillik tashkilimizda o'tirgan ekanmiz. Xudoyim shu sinfdoshlar 100 yillik nelardan ko'rib o'tirg'ay. O'zibirchiligimiz abadiy bo'lg'ay. Xudoyim 70 yillik. Birinchi navbatda shularga sog'lik, salomatlik tilayman. Bu tashkilni uyushtirib o'tirgan Madiyarga, Qalandarga ming rahmat. O'zbirchilik etib hammamizni. Xudoyim hammangizni oilangizga tinchlik, totuvlik tilayman. Sizlarga salomatlik tilayman. Xudoyim birlaringiz mama bo'lib, bağalarimiz baba bo'lib o'tirishini niyat etaman. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli klassdoshlar. Sog'lik, salomatlik bilan ko'rishganimizga binsof shukr. Hammangizga, oilangizga tinchlik, farog'atlik tilayman. Yurtimiz tinch, farog'at o'g'ay, yaxshi kunlarda uchrashmoq hamisha nasib etgay. Etgan xizmatlaringiz, etgan nelaringiz Allohdan qaytgay. Malik. Ben ne o kadar vereceğim var mı? Şuna bir yoldan çıkarmak olan Allah Teala'nın işi. Şunu şerlak koy. Bakın benim ümde arakçıda adam yok. Bakalarım anlamazlık gibi erimem. Beni görse bir şişe. Bir şişe aldanan beni çakırır. Zakım içtim. Şişe değil. Yaxşı odamlar da gıybet etmek günah. Hurmatli o'rtoqlar, mana maktabda bitirganimizda mana 50 yil bo'libdi. Yoshimiz ham 70ga qarab borayotir. Mana o'zbirchilik etib inglashib o'tiribmiz. Hammangizni shu maktabda bitirganlaringizni 50 yilligi bilan tabriklayman. Shunday bayramlardan yana dag'in bir 30 40 ta kamida ko'raveradi. Hammangizni yana. 30 40 ko'rgandan necha bo'ladi? Abi 100 bo'ladi, 100 xudo xohlasa. Havo 100 bo'ladi. Shu 100 yoshlarga chiqish nasib etsin. Hammangiz uyingizda yaxshi kunlar bo'lsin, to'ylar bo'lsin. Mana shu bizlar maktabda bitirtirgan ustozimiz, o'qituvchimiz bor. Shu elda bilan bir tabrik so'zini shu Ashurboyev Safar akamdan eshitsak, keyin davom ettiraveramiz. Madiyat. Hurmatli o'quvchilar desam endi o'quvchi emaslar. Kattasizlar. Kattasizlar. Ana shu ajoyib kunda bir chiroyli o'tiribsizlar. Bu o'tirishingizda hammasi bir-biringizga bo'lgan mehr, oqibat, samimiylik, do'stlik. Ana shunday eslab o'tirishlar juda yaxshi narsa. Sog' bo'linglar. Shunday o'tirishlaringiz hamisha davom etsin. Rahmat. Uzoq umr ko'ringlar. Sizlar orqali oilangiz tinch, xotirjam, ajoyib yaxshi kunlarni ko'rmak hamma vaqt nasib etaversin. Hech qachon yomon kun ko'rmagaysizlar. Yana 40-50 yillik ekan, Xudo xohlasa 60-70 yilliklar va undan keyingi yilliklardan berish nasib etsin. Oilangizlarda bordi, keldi va qarindoshlik rishtalari hamisha davom etsin. Sog' bo'linglar. Mana shu hurmat etib, chaqirishlar, taklif etishlar shöyle ming rahmat. Shu eslaganlaringiz uchun, yodingizdan chiqarmaganlaringiz uchun sog' bo'linglar. Endi yana hurmatli sinfdoshlar, yana bir marta yana tabriklayman hammangizni. Yana shu kungi bir bu yaxshi kun. Yana ko'plarimiz 50 yil ko'rmaganmiz bir-birimizni, 50 yil. Shundaylar ham bor. Shuning uchun yana yaxshi gap bo'ldi. Qolgan 60 yillik, 70 yillik, 80 yilliklardan hammangiz o'tirish nasib etgay. Qo'llaringiz o'chmagay. Masalan, yana shu Orzugulga katta rahmat. Hammangiz ichida. Yine ko'rdingizlar, yo'q, Allohim shifosini bergay. Shu holini kelib bizlarda hurmat etib o'tiribdi, rahmat, katta rahmat. Yine endi ikkinchi tilagim yana ustozimiz Ashurboyevga. Endi elektrimizni ustoz, arzimagan sovg'a. Shuni qabul qilasiz. Meni chaqirganlaringiz bor-ku. Mana shuni o'zi katta sovg'a. Şimdi bu ham rahmat albatta. Bu bir arzimagan eslasangiz bo'ldi. Mana. Xudoyim siz ham sog' yurgaysiz hamisha usta. 100 yaşlı adam şu bizler yanımızda iyi yarışmak nasip etti. Baribir ustozsiz. Ana ulug', bular ulug'. Baribir biza o'quvchi, siz ustozsiz. Bunda mukofotlarni olsang, kechada 70 o'quvchilarni yonida yuraman keladi. Ha, yaxshi, sovg'asiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Meni ko'rayotgan farzandlaringizdan, kelinlaringizdan, aqshlaringizdan, sog'liqlaringizdan qaytgan. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Salomat bo'ling, o'ynab keling. Bo'laman. Assalomu alaykum do'stlar, sinfdoshlar, oshnalar, og'aynilar, sog' salomat bo'lg'aysizlar. Yine bugun shu Guliston nomli maktabni bitirganimizga 50 yil to'libdi. Shuni munosib kutib olish bayramimiz bilan hammangizni tabriklayman. Hammani uyinda, xonadonlarida yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin. Shu bizlarda ishlatib tarbiyalagan ustozlardan ming rahmat. Sog' bo'lg'aysizlar hammangiz, salomat bo'lg'aysizlar. Yaxshi kunlarda, to'ylarda borish kelish etib o'tirmoq hammaga nasib etsin. Yine Xudo xohlasa ellarimiz 70 yoshga chiqatir. Shu hech kimni o'rni o'chmay 70 yoshdan shunday bir yaxshi davralarda kutib olib sog' salomat yurmak hammamizga nasib etsin. Hammangizni endi shu 50 yillik maktabni bitirgan yubileyingiz bilan tabriklayman. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Yaxshi kunlarda shunday etib o'tirmoq hammamizga nasib etsin. Umar Xayyam aytadi, may ichsang aqli dono bilan ich, kam kam ich, me'yorinda ich, sarvi sanam bilan ich deydi. Sog' bo'lg'aysizlar, salomat bo'lg'aysizlar. Hamisha shu hech kimni o'rni o'chmay, sog' salomat o'tirmoq nasib etsin hammaga. Assalomu alaykum, hurmatli sinfdoshlar. Yine hammangizni shu 50 yillik bayramınız bilan tabriklayman. Xudoyim hamisha o'zibirchilikda nada yurgaymiz. Yine shularni oldinda yine Madiyar bilan bosh o'p, shularni bir yere jamladik. Xudoyim hammangiz sog' bo'lg'aysizlar, salomat bo'lg'aysizlar. Hammangizni xonadoningizda yaxshi kun bo'lsin. O'zibirchiligimizni bersin. Shu sinfdoshlar Xudoyim hammasi sog' salomat yursin. Hamisha yurtimiz tinch bo'lib, yurtimiz paraxat bo'lib yursin. Ay, söyle dese yaman qiyinlaşma. O'tiribman. She'r bilinmam men jo'ralar. Yaxshi og'aylarni hammang ham yaxshi gap gaplaringizni. Yine bugun maktab qutqarganimizda 50 yil munosabati bilan o'tiribmiz. Xudoyim shu 60 yillikdan deb o'tiraverganmiz Xudoyim. Hammani xonadonida yaxshi kun to'y bo'lsin. Atavoy, shunday gaplab o'tirib sen. Ha? Gapla, o'zing gaplab o'tir. Gapla. Yaxshi. Men ham shu 60 yillik bilan tabriklayman. Endigi 70-80 yilliklardan shunday o'tiravermak nasib etsin hammaga. Yine bugün hammamiz sinfdoshlar yig'inalib shu 60-50 yillikda o'tirgan ekanmiz. Xudoyim 60 yillik, 70 yillikdan o'tiraverganmiz. Hammangizga uzoq umr, baxt, saodat, oilangizga tinchlik. Shu uzog'ini quvontirsin, yana 60 yillikda, 70 yillikda uchrashaveradi. Yurtimiz tinch bo'lsin, dasturxonimiz to'kin sochin bo'lsin. Mehr oqibat ayirmasin hech qachon. Sog' bo'linglar. Hammangizga, oilangizga tinchlik, baxt, saodat tilayman. Yaxshi. 50 yillikni o'tkazib o'tirgan ekanmiz. 50 yillik yubileyni maktabda bitirganimizni Xudoyim shuni 60 yillikini o'tirganda xatardan hech kim xato bo'lmayin, ina shu hammamiz jam bo'lib o'tirish nasib etgay. Ava Allohimni bu kunlarga yetirganina shukr Xudoyim. Shu og'zimizda dishimiz qolmay qorib o'tirgandan 80 yillik o'tkazib o'tirg'aymiz hammangiz bilan. Xudoyim diydorlashavergaymiz. Sizlarni men bilan diydorlashtirgan Allohima shukr. Ava quvonib o'tiribman Xudoyim. Hammangizni ko'rib quvonib o'tiribman. Yana ham o'tirish nasib etgay Xudoyim. Sog' bo'lg'aysizlar. Men ham shu chiqonima tilagina qo'shilaman. Xudoyim hamisha shunday vaqt xushchilik etib birgaymiz. Yurtlar paraxat o'g'ay, bog'lar sov yurgay, hammamiz Xudoyim siz ham balag'alaringiz elinde sov yuring. To'kin sochin bo'g'ay Xudoyim 70-80 yillikda da shunday ko'rmak nasib etgay. Diydorlashib o'tirgan ikkimiz birga. Amin, ilohim. Men chiqanay, men ketmayapman. Gaplamay. Avvalam sog'lik, vaqt xushchilik, ozobatchilik bo'lsin. Men shunday 50 yilliklarda Xudoyim 60, 70, 80, 100 yubileylarni ko'rmak Alloh taolo yetirsin. Avvalam sog'liqda, vaqt xushchilikda yana diydor ko'rishib o'tiribmiz. Xudoyim hammasini uzoq yashashingni o'latdi o'ylayman. Vaqti sog'liq, yo'liq ko'rib o'tirsinlar sinfdoshlarni hammasi. Xudoyim hech vaqt o'nlarni o'tmasin. O'zibirchilikda o'tirmoq nasib etsin. Shishan döktün malaya kara. Ha, shisha to'kilmaydi bu. Oh qarabey. Sog'liqda, vaqt xushchilikda Yine damarlarımız uzak yaş tilimiz. Shunday 50, 60, 70 yilliklarda o'tirmak Alloh taolo yetirsin. Sog'lik, salomatlik, vaqt xushchilik bo'lsin, to'y bo'lsin. Qo'shqatar kimsalar kimsini xo'rzar, Qarag'u yil barchani yutib borar. Qo'sh o'tar kimsalar kimsini xo'rzar, Qarag'u yil barchani yutib borar. Kimseler karıdır, kimseler yavuştur. Kimseler devengir, kimse kallavuştur. Mahşer seri barılan bir kulak köştür. Kinimizden ecel yetip barar. Mahşer seri barıyan bir kulak köştür. Kinimizden ecel yetip barar. Kimseler yolda olamaz. Kimseler kılmışından yurtta bizar. Kimseler kılmışından yurtta bizar. Kimse hak buyruğunu tutup barar. Kimse hak buyruğunu tutup barar. Yaxshi xush chiqqan. Xudoyim sog'man, Xudoyim barqaysin. Yaxshi, hamma tarafdan Yaxshi. Xudoyim safar uchib kelgaysiz. Yaxshi qo'shing. Yaxshi. Yo'lim oq yo'ldoshim, haq bo'lar. Yazdır alacağım değil mi? Qo'ysin 100. Yağmur kara kaşlarım boyadım, başkası boy boyadım. Yaxşı günüm bilip, ana endi to'yladim. Boshqa elda gap bo'lib, hamma mama chap bo'lib. G'iybatchilar gapi ketdi endi zap bo'lib. G'iybatchilar gapi ketdi endi yo'q bo'lib. Her kimniki o'zine, ay ko'rar yuzine. Kimni desa deversin, yoqsa o'zine. Her kimniki o'zine, ay ko'rar yuzine. Kimni desa deversin, yoqsa bo'ldi o'zine. Kerak bitta. Berib qaytib oldi. Ha, kerak bitta. Buni kimi? Benim mollaga bermasan ki. Yaxshi olib beraman. Ha, uyda turibdi. Ağdan öpper. Ağdan öpper. Yaxshi. Öpper. Ha.